22 avgust kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti, Qurolli kuchlar bosh qo'mondoni Islom Karimov Surxondaryo viloyatining Uzun va Sariosiyo tumanlariga yetib keldi. Shirin jonini xatarga qo'yib, dushman bilan olishayotgan yurt qalqonlariga otalarcha mehr bilan murojaat qilib, har bir zobitning umri uning uchun qanchalar aziz ekanini ta'kidladi. O'sha kun u askarlar bilan oliy qo'mondon bo'lib emas, balki farzandining hayoti uchun javobgar ota sifatida gaplashdi. Men agar yoshroq bo'lsam, agar men shuni ochiq aytaman. Men sizlar safingizga kelib o'zim o'tirardim. Ana shu tepada. Men prezident sifatida emas, ota sifatida sizlar bilan gaplashyapman. Sizlarni aziz hayotingiz menga kerak, vatanimizga kerak. Asranglar o'zingizni. Bizlar o'z zaminimizda jangni olib boryapmiz. Ular kelgindilar. Ular gazandilar. Nima qilishimiz kerak? Tarimor qilishimiz kerak. Shunday qilishimiz kerakki, birontasi qo'limizdan chiqib ketmasin. Bolam, mana shunday ahvol. Sani joning kerak menga, hayoting kerak. Terroristlar qisqa muddatda yo'q qilindi. Xalqning ko'ksiga qalqon bo'lib turgan sarhadimiz posbonlari ularning g'araz niyatlarini yanchib tashladi. Dushmanni yer bilan yakson qildilar. O'zbek askarlarining kuch-qudratini nazarga ilmagan bu g'alamislar kichvarani xom sanaganliklarini tushunib ham ulgurishmadi. Xalqimiz baxtiga sarhadimiz lochinlari g'alaba qildilar. Lekin jang talofatsiz bo'lmadi. Bu mardu maydonda bir qancha o'zbek yigitlari vatan uchun aziz jonini fido etdilar. Bu prezident uchun katta yo'qotish edi. O'z farzandidan ayrilgan ota singari uning yuragini og'riq ezardi. Xalqi va prezidenti uchun qilgan qasamyodiga sodiq qolgan bu mard o'g'lonlar orasida Bobur G'aniyev ham bor edi. Farzand dog'ida qaddi bukilgan qahramonning ona izori Munavvar opa prezidentga maktub yo'lladi. Islom Karimov bu maktubni Oliy Majlisda o'qib eshittirdi. Bosqinchilarga qarshi janglarda aziz farzandlardan judo bo'lgan matonatli bir onaxonning yozgan xatidan o'qib bermoqchiman. O'g'limga bergan oq sutimdan mendan roziman. Uning yosh umri zoya ketmadi. O'g'lim vatanni, xalqini himoya qilib jon fido etdi degan yurak so'zlari menga nihoyatda chuqur ta'sir. Bizi onamiz, tuqqan onamiz, yana bizi onamiz bu vatanimiz. Vatanimizni kimdir bizi onamizni xafa qilsa, endi o'ylab ko'ringlar, biz qanday bularga oqibatda bo'lishimiz kerak. Vatan bizni ona bo'lgandan keyin bularga ham bizni onamizga qanday munosabatda bo'lgan bo'lsa, biz ularga ham xuddi shunday munosabatda bo'lamiz. Ular chuchvarani xom sanabdi. Ular nafaqat o'ylamasin, hattoki xom xayol surmasinki, O'zbekistonga kelib, qandaydir O'zbekistonda o'zlarini qonunlarini yuritamiz, qandaydir betin narko biznesni qo'yamiz, tranzitni o'chirib o'tkazamiz degan xom xayollar ham bo'lmasin. Biz o'zimizni vatanimizni, o'zimizni mustaqil respublikamizni har doim himoya qilishga qurbimiz yetadi. Bizlar qurayotgan armiya qudratli armiya bo'ladi. Eng zamonaviy armiyalarni standartlariga mos keladigan, kerak bo'lsa ancha muncha aytaylik, yana zo'ravonlarni aqlini kirgizishga qodir bo'lgan armiya bo'ladi degan fikrni men aniq shuni aytib, g'urur bilan aytib aytmoqchiman. O'zbek xalqini mana shunday himoyachisi paydo bo'layapti. Bu
Müslümanlar idorasi yana bir fuqaroning payg'ambarlik davosiga munosabat bildirdi. İctimoiy tarmoqlarda o'zini Malabek o'g'li Jamoliddin deb tanishtirgan shaxsning Allohning vakili qilib yuborilgani, hamma uchun yagona din, iymon yo'li dasturi dinini targ'ib qilish, bunga 35 yil tayyorgarlik ko'rgani, muayyan ibodatlar dasturi borligini aytib chiqqan videosi tarqaldi. O'zbekiston musulmonlari idorasi mazkur holat yuzasidan rasmiy bayonot berdi. Unda qayd etilishicha, bunday odamlar vaqti-vaqti bilan uchrab turishi tabiiy holdir. Bu kabi holat birinchisi va oxirgisi emas, ahyon-ahyonda uchrab turishi tabiiy holdir. Bu borada Savbon radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis sharifda Nabiy sallallohu alayhi vasallam kelajakda ummatimda 30 ta qazzob bo'lar. Ularning har biri o'zining nabiyligini da'vo qilar. Holbuki men nabiylarning xotimi tugatuvchisiman. Mendan keyin nabiy kelmas dedilar. Imom Termiziy va Abu Davud rivoyatlari deyiladi idora bayonotida. Qayd etilishicha kazzob so'zi arabcha so'z bo'lib, ko'p yolg'on gapiruvchi, o'ta ketgan yolg'onchi ma'nolarini ifoda etadi. Demak, nabiy alayhissalomdan keyin hech qanday payg'ambar yoki rasul chiqishi mumkin emas. Bordiyu kimdir payg'ambarlik yo rasullikni da'vo qilsa, u yolg'onchi deya inkor etiladi va unga qarshi chiqiladi. Ma'lumki, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam rasul, elchi va nabiylarning so'ngisidirlar. Bu haqda Alloh taolo Muhammad sizlardan biron erkakining otasi bo'lgan emas, lekin Allohning rasuli va nabiylarning so'ngisidir. Alloh har bir narsani o'ta bilguvchidir deya xitob qilgan Ahzob surasi 40-oyatda. Ushbu oyatga ko'ra kimda-kim Muhammad sallallohu alayhi va sallamdan keyin yana payg'ambar yo rasul chiqadi deb aytsa, e'tiqod qilsa kofir bo'ladi. Chunki u mazkur oyatni inkor qilgan va Muhammad sallallohu alayhi va sallamning eng so'nggi payg'ambar va rasul ekanini tan olmagan bo'ladi. Imom Muslim va Imom Termiziy rivoyat qilingan hadis sharif matnida payg'ambar alayhissalomning men bilan nabiylar tugatildi degan so'zlarini eslab o'tish ham maqsadga muvofiq hisoblanadi deya misollar keltirilgan musulmonlar idorasi. Tashkilot shundan so'ng tarmoq foydalanuvchilarini odamlarning e'tiqodiga aloqador materiallarni tarqatavermaslikka chaqirgan. Shu o'rinda hurmatli bloger hamda faol internet foydalanuvchilariga din masalasidagi har qanday noodatiy holatni ommaga ko'rsatish hamisha ham to'g'ri bo'lavermasligini ta'kidlamoqchimiz. Chunki bu odamlarning e'tiqodi bilan bog'liq masala hisoblanadi. Shundan kelib chiqib, O'zbekiston musulmonlari idorasi bunday xatti-harakatni qat'iy qoralashini, ilmu ma'rifat rivojlangan bugungi davrda odamlarning vaqtlarini olib bu kabi asossizlarni tarqatish hech qanday mantiqqa to'g'ri kelmasligini hamda mu'min musulmonlarimizdan bu kabi shaxslarning soxta da'volariga chalg'ib qolmasliklarini so'rab qolamiz deyilgan musulmonlar idorasi bayonoti so'ngida. Avvalroq Samarqandda ham bir erkak o'zini payg'ambar ekanini aytib dunyoga tarqalgan va kasallikni yo'q qilishi mumkinligini aytib chiqqan edi. Buxoro hokimi Karim Kamolov vafot etdi. Bugun 22 avgust kuni Buxoro viloyat hokimi vazifasini bajaruvchi Karim Kamolov virusdan vafot etdi. Karim Kamolov virusga chalingani joriy yilning 30-iyul kuni ma'lum bo'lgandi. U Toshkentdagi shifoxonada davolanayotgandi. Ijtimoiy tarmoqlarda Kamolov shifoxonada davolanayotgan vaqtida vafot etgani haqida xabar tarqaldi. Ammo keyinroq bu ma'lumot o'z tasdig'ini topmadi. Ma'lumot uchun Karim Kamolov joriy yilning 29 fevral kuni viloyat hokimi etib tayinlangandi.